Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, obunachilarimiz. Sizlar bizni endi kuzatayotgan do'stlar. Agar kanalimizda mehmon bo'lsangiz, pastda podpisasa tugmasi bor, shuni bosib bizga obuna bo'lib qo'ysalaring, videolar bo'limida kerakli sizlarga kerakli bo'lgan Biagomiz haqidagi barcha tajribalarimiz sizlarga havola etamiz. Bugungi videomiz, bugungi mehmonimiz do'stimiz, ham qishlog'imiz Doniyorbek qulpini yekyaptilar shu sohani bir haligi qiziqqan insonlardan. Assalomu alaykum. Xo'shnat zumsiz, yaxshimisiz, charchamaysizmi? Mana o'zlari bu Biagomizdan foydalanib ko'rdilar. YouTube kuzatuvchilarimizga nima deysiz mana o'shni? Biagomizdan shu yil bahordan beri foydalanib turamiz. Qulpini ko'chatayotganmiz. Ki kariyeski solifiyan sortadan ekkanmiz, qishda bo'ladi edi, xudo xohlasa. Endi birinchi yil ko'chat ekishimiz. Natijasini boshqa ekinlarda sinab ko'rdik, yaxshi bo'ldi. Shuning uchun hozir yana ko'cha qulpinilarga solish uchun yana keldik. Bahordan beri asosiy bizni klientimiz Biagomizdan foydalanish uchun ikkilanayotgan insonlarga nima deysiz? Ularga natijasini ko'rdik, yaxshi bo'lganligi uchun yana qaytib keldik. Deymiz-da, boshqa nima deya olamiz? Biagomizni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana shu holatda 40% namlikda. Namligi yetarlimi o'shni? Ko'ringchi. Namligi yaxshi, zo'r holatda bu hozir. Juda ham ajoyib. Agar Biagomizga qiziqqan insonlarimiz bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Cheklanmagan miqdorda yetkazib berishimiz mumkin sizlar uchun. Hozir 500 kilo Biagomiz berib yuboramiz do'stimizga. Ko'rsatib o'tamiz Biagomizlarni. Qulpinoy barcha ko'chatlar, o'simliklar barcha turiga o'zini yaxshi natijalarini ko'rsatib boryapti. O'zini natijalarini ko'rsatib bormoqda. Bizni kuzatishda davom eting, like va podpisatsiya tugmalarini bosib, albatta bizni qo'llab turing. Biz hamisha siz bilan.